Mayda katta hammasi to'kilgan-ku. Qodir aka, bu поля ga qachon sepuvdingiz? Kecha обед dan keyin. Bir sutka bo'pti-da. Bir sutka bo'ldi. Ha, naryoqqa ham xuddi shunday, a? Qurtlar yotdi-ku hammasi. O'zing ko'rding, to'g'ri. Нормальный-ku. Borini borini ko'rsatyapti. Sharpay sepilgan. Sharpay. Bedani qurtiga, fitonomusga gektariga 0,5 litrdan berganmiz. Hozir kelib ko'ryapmiz mana. Mana qurtlar. Jilani. Pastda yotibdi hammasi. Jilani pastda yotibdi. Mana bu jillayapti. Jillayapti. Mayda katta hammasi Hammasi. to'kilgan-ku.